Assalomu alaykum. Bizda motoblokni motorlarini so'ragan kishilar ko'p bo'ldi. Adres Qarasuv bozor, 6-qator, 2-konteyner Muhammad. Xo'p. Motoblokni motorlari bizda turlari bor. Bular qanday bo'ladi desangizlar, mana misoli 7 лошадиный сила, 170 motor, редукторный motoblok uchun. Двойной защита фильтр, filtrlari масляный и мочалка degan bo'ladi. Anan remendu motoblokka мынандай шкив tusha turgan bo'ladi. Bu dag'i 170 reduktor, масляный и мочалка si bilan. Cho'ng motorlar mынандайлар bo'ladi. Misoli cho'ng motor mынабу 192 motor, мына шкив менен. Бул дагы мынандай чоң лошадиный сила 20 деп жазылат, бирок 16 болот, 192 мотор. Анан буну шлицасы менен дагы болот, мынандай шлицасы менен. Анан 170 моторлар дагы бар, 170, 177 мотор. Статори менен редукторлуу моторлор. 177 мотор шкив менен. Анан 177 мотор редуктору менен. Булар түрлөрү бар. Кимге кызыктуу болсо 0555 55 05 33, Кара Суу базар, 6-катар, 2-контейнер. Байланышсаңыздар болот.